ichida ko'nglim erkasi topilgan tumorim, atar iforam, sen ham bizni sog'indingmi bahorim? Yangilanish va yasharish fasli bahorning ilk go'zal ayyomi ayollar bayrami bilan boshlanishida ham o'ziga xos xislat bor. Zero ko'klamning charaqlab turuvchi quyoshi nurlaridan ochiluvchi gullar ifori va go'zalligini ayolning qalb mehri tafti, yoqimli tabassumi hamohangligida ko'rish mumkin. Buxoro davlat universiteti ijtimoiy iqtisodiy fakulteti tarix va arxivshunoslik yo'nalishi talabalari tomonidan tashkil etilgan aziz va muqaddas san ayol shioridagi badiiy tadbir barchaga birdek manzur bo'ldi. Tadbirda so'zga chiqqan o'qituvchilar 8-mart sanasini xalqaro xotin-qizlar kuni sifatida nishonlanishi tarixi haqida so'zlab, barcha ayollar va talaba qizlarni bahor ayyomi bilan tabriklashdi. Talabalar o'zlarining faslini madh etuvchi she'rlari, bayramona chiqishlari bilan barchaga a'lo kayfiyat ulashdi. Ular tomonidan ayol, uning mehri, sadoqati, nafosati va go'zalligini taranum etuvchi kuy-qo'shiqlar, she'rlar aytildi. Tog'lar ham poyinga cho'kadilar tiz, o'zing go'zallikka yagona timsol. Muhabbat yasholmas bir lahza sensiz, go'zallik timsoli. O'zingsan ayol. Mana bugun o'tkazilayotgan 8-mart hamda Zulfiyaxonim xotirasiga bag'ishlab o'tkazilayotgan tadbirimiz juda qiziqarli va quvnoq ruhda o'tmoqda. Talabalar o'zlariga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni shuning bilan birga madaniy hordiq ham chiqarishmoqda. Fursatdan foydalanib 8-mart bilan O'zbekiston barcha ayollarimizni, xotin-qizlarimizni, bobojonlarimizni chin yurakdan tabriklab qolamiz. Tadbirdagi yana bir qiziqarli chiqish mashhur kelinlar qo'zg'olonining zamonaviy talqini bo'ldi. Unda ayolning oiladagi o'rni ifodalanib, qizlarning pazandalik mahorati qiziqarli shartlar asosida sinaldi. Yashang, kelin pasha, xuddi men o'rgatgan. Tadbir davomida yangragan go'zal qo'shiqlarga barcha raqsga tushdi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, ushbu tadbir ijtimoiy iqtisodiy fakulteti o'qituvchi va talabalariga haqiqiy bayramona tuhfa bo'ldi.